Assalomu alaykum. Nechi pul mana patris? 25. 25 ming. Zo'r ekan, qaranglar. Mana shu noningizdan bering. Hop, nechta uka? Bitta dona bering, mazasini bitta ko'ray chiqaring. Ana sovuring shuni, olaman man. Keyin qarang, bu bor, buni xamiri boshqa, и buniki boshqa. Deb ko'ring. Yoshi zo'r ekan, u bu. Siz endi mana buni yeb ko'ring, bu mana bundan. Hı? Bo'ladimi yeb ko'rsam? Ha, bu mana bundan. Olmasam ham rozi bo'lasizmi? Mana shu opamni sotar ekanlar. Buniki boshqacha, buniki boshqacha. Bu yana ozgincha kiloga. Bu ham zo'r ekan, a? Bu qaysi? Bu mana o'sha yoningizdagi. Mana bu nechi pul? 20. 20 mi? Ham bor. И 15 ligi ham bor. Mana shundan bering yana. Ikkita olamiz o'shanda. Farhadskiy kelsanglar, shu opamlar sizlarga qilib beradilar. Eng yo'q. Gap yo'q. Kelib turinglar. Rahmat. Sog' bo'ling.